Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Temiryo'l izi fanidan ma'ruzalar. 12. ma'ruza. Mavzu: texnik iqtisodiy talablar. Yo'lovchilarning komfortini ta'minlash. Ma'ruza rejasi. 1. reja: yo'lovchilarning komfortini ta'minlash. 2. reja: texnik iqtisodiy talablar. Yo'lovchilarning komfortini ta'minlash. Yo'lovchilarni juda katta ko'ndalang tezlanishlar ta'siridan muhofaza qilish, ya'ni komfortabellik sharti. Yo'lga yon tomondan ekipaj ta'sirini cheklash. Bu esa egriliklarda relslarni yonlanma yeyilishini jadallashtirishiga, relslarni kontakt shikastlanishi va ko'ndalang siljishiga olib kelishi mumkin. Relslarni bir-biriga nisbatan balandligining qiymati bir qator talablarga asosan aniqlanishi mumkin. Egriliklarda ikkala rels izlarini bir xilda vertikal yeyilishi va cho'kishini ta'minlanishi, bunga g'ildiraklarni ham tashqi ham ichki relslarga bosimlarini tenglash bilan erishiladi. Shuning uchun kengaytirish kattaligi anul, egrilik radiusi va tashqi izlar ko'tarilishining funksiyasi bo'ladi. Yo'llar oralig'i turli usullar bilan kattalashtirish mumkin. Usullardan biri bo'yicha yo'llar oralig'i 4100 mm'dan 4100 plus A0 gacha kengaytiriladi. Har bir o'tish egri chizig'i oldidan yo'lning to'g'ri qismiga qo'shimcha ravishda egriliklar qo'shiladi. Bu usul juda kam qo'llaniladi, chunki uning muhim kamchiligi bor. Suriladigan yo'lda katta radiusli asosiy egriliklarning ham ikkala tomonida ikkitadan egriliklar hosil bo'ladi. Boshqacha usul: turli xil surish usullari, ya'ni sposob raznes dvijik, tashqi va ichki yo'llar o'tish egriliklarining turli xil S parametrlari qo'llanilishidan iborat. Tashqi yo'lning o'tish egri chizig'i odatdagi usulda quriladi. Ichki yo'l egri chizig'ining S parametri esa ichki doiraviy egri chiziqning siljishi, ya'ni RV tashqi yo'l egri chiziq surilishi RN bilan A0 ning yig'indisiga teng, ya'ni RV barobar RN plus A0 formula orqali hisoblab topiladi. Yo'lovchilarni juda katta tebranishlar ta'siridan himoyalash sharti so'ndirilmagan gorizontal tezlanishlarni pasaytirishni talab etadi. Yo'lning har xil izlariga resorlarni qayishqoq siqilishida farq bo'lgan sababli vagon og'ishi natijasida yo'lovchi vagonida yo'lovchiga resorlarsiz sxema bo'yicha harakatlanuvchi tarkibga ta'sir etuvchi so'ndirilmagan tezlanishdan katta tezlanish ta'sir etadi. Hisoblashlarni soddalashtirish uchun harakatlanuvchi tarkib elementlarining ko'rib chiqilgan sxema bo'yicha so'ndirilmagan tezlanishlarini shunday cheklanishlar qabul qilinganki, bunda yo'lovchining ko'ndalang tezlanishi yo'l qo'yiluvchi tabiiy me'yorlardan oshmasligi kerak. Ya'ni bu formadan ko'rinib turibdiki, V maksimal kvadrat taqsim R minus GH taqsim S1 kichik yoki teng bo'lishi kerak modul A'dan. Bunda V demak harakatlanuvchi poyezdning tezligi, R harakatlanuvchi poyezd o'tayotgan yo'lning egrilik radiusi, G erkin tushish tezlanishi, H tashqi relsning ichki relsga nisbatan
balanligi ya'ni vazvishenie, esbiri esa ikki relis o'qlar orasidagi masofa. Yo'lovchilarning komfortini ta'minlash uchun egrilikka ekipajni kirishidagi o'tish egriligini to'g'ri loyihalash lozim. O'tish egriliklarini hisoblash va o'rnatish. Ekipajni bevosita to'g'ri yo'ldan berilgan radiusda doiraviy egrilikka kirishida ekipaj elementlarida markazdan qochirma tezlanish vujudga keladi. Shuning uchun harakatlanuvchi sostavni yo'lning to'g'ri qismidan egrilikka yoki bitta radiusli egrilikdan boshqa radiusli egrilikka ravon o'tishini ta'minlash uchun o'tish egriliklari yotqiziladi. O'tish egriligi chegarasida tashqi rels ko'tarilishi, ya'ni vazvishenie va zarur hollarda kaliya kengligi ravon o'zgartiriladi. O'tish egriliklari ko'tarilishi ham to'g'ri chiziqli ham egri chiziqli atvodli bo'lishi mumkin. Tez yurar liniyalarda. Piket oralig'ida o'zgaruvchan egriligi tashqi rels ko'tarilishini va kaliya kengligini atvodlari yo'lning boshqa uchastkalarida uchramaydigan qo'shimcha kuch omillarini keltirib chiqaradi. Piketni o'rnatish va soz holatda saqlashga doir asosiy talablar quyidagilardan iborat. Paydo bo'ladigan, rivojlanadigan va yo'q bo'lib ketadigan kuch omillari, ya'ni ular tezlanishlar, kuchlar, momentlar. Piket oralig'ida asta-sekin va bir maromda berilgan grafik bo'yicha o'zgarishi piketning boshi va oxirida 0 ga teng bo'lishi kerak. Bu esa keltirilgan talablarga rioya qilingan holda amalga oshadi. Bunda o'tish egriligi chegarasida tashqi rels ko'tarilishi hash, ya'ni vazvishenianing joriy qiymati egrilik qiymati kaga to'g'ri mutanosib bo'lishi kerak deb qabul qilinadi. Jumladan o'tish egriligi oxirida ham hash barobar anul ko'paygan k. Demak, anul hash taqsim k ga teng bo'ladi. Anul vazvishenyaga to'g'ri proporsionaldir. Qiyin sharoitlarda yo'lning ballastsiz ustki qurilmasidan foydalanishda so'ndirilmagan tezlanish 0.65 metr taqsim sekund kvadratgacha ko'tarilishi mumkin. So'ndirilmagan tezlanishlar qiymatlari haqida eng oxirgi variantlarni texnik iqtisodiy tanlovi asosida qabul qilinishi tavsiya etiladi. O'zbekiston temir yo'llarining kichik radiusli egriliklarida yonlanma yeyilish kuchaygan. Bu hodisani o'rganish shuni ko'rsatdiki, 0.3 metr taqsim sekund kvadratdan kichik so'ndirilmagan tezlanish ta'minlanishi uchun bunday yeyilish tashqi relsni ko'tarilish, ya'ni vazvishenie bilan kamaytirilishi mumkin. Bu kabi kamchiliklarni oldini olish texnik iqtisodiy talablarni bajarilishi bilan barobardir. Ma'ruza uchun nazorat savollari. Birinchi nazorat savoli. Yo'lovchilarning komfortini ta'minlanmaslikning asosiy sabablari nimalardan iborat? Ikkinchi nazorat savoli. Relslarni bir-biriga nisbatan balandligining qiymati nechta talablarga asosan aniqlanishi mumkin? Uchinchi nazorat savoli. Texnik iqtisodiy talablarga nimalar kiradi? E'tiboringiz uchun rahmat.